Qo'qon yaypalli obunachimmi Kia bongolari zudlik bilan sotiladi. O'zlariga buyurtmaga olib keltirgan ekanlar. 2022-yil 9-oy. Kraskasi 100% toza. Oldstar baloni yangi. Koreyadan bongoni sarasini chirtib olib kelganlar. Ichlarini ko'rishingiz mumkin. Zo'r holatda. Mashinamiz 18700 km Janubiy Koreyada yurgan masofasi. Ushbu bongoyimiz sidenasi, sidi soviydi, ruli, sidi bakoy yopiladi, spinkasi chiqadi. Salonda chizilgan, qirilgan joylar yo'q. Bortlari ham yo'q, ideal holatda. Ushbu mashinamiz narxiga keladigan bo'lsak, $27200. Oz-moz kami bor, faqat narxga sotiladi. Variant kredit vyuka yo'q. Sotib olish istakda bo'lganlar video pastdagi egasi nomeriga murojaat qilishingiz mumkin. Bilaman, mana sahifalarimni shunaqa yuk mashinani haqiqiy shaydolari kuzatishadi. Gapim to'g'ri bo'lsa, albatta like bosing, obuna bo'lib qo'ying. Keyingi e'lonlarimda ko'rishguncha